Hurmatli ustozlar, bizning guruhimiz nomi Taylis. Biz bugungi o'sha metodni aqliy hujum deb nomladik. Bunda o'sha bu metodni biz tanlaganimiz sababi bu yerda o'sha misollar berilgan bulutchalarning har bir tomchisini tagida biz o'quvchilarga yoshiga mos, bu ayniqsa shu 1 sinflarda o'tkaziladi. Yoshiga mos bo'lgan 1 dan 10 gacha bo'lgan raqamlar bilan tanishtirishga oid misollar yozilgan. Bu yerda biz bu metodni qo'llashimizdan sabab, birinchidan bolani aqliy fikrlashini rivojlantirish hamda ularda do'stlik, inoqlik hissini, bir-biriga yordam hissini shakllantirish. Bu yerda e'tibor berayotgan bo'lsalaringiz, 2 quyon rasmi tasvirlangan. Bu quyon o'rtog'iga yeta olish kerak. O'rtog'iga yeta olish uchun chiqadigan o'quvchilar 3 guruhga bo'linadi. 3 guruh asosida olib boriladi. Qaysi guruh chaqqonligi, epchilligi, mantiqiy fikrli, qaysi komandaniki kuchliligi aniqlanadi. O'sha misollarni yechib, bu ikkinchi o'rtog'ini yoniga borish kerak. Yechilgan misollarni konvertga joylab boraveradi. Bu yerda nechta savol bo'lgan bo'lsa, masalan, savollarni har xil qo'yishimiz mumkin. Vaqtga, minutga qarab kim qaysi guruh yechsa, mana bulutchalarda konvert savollar bor. Kimniki yechgan tez bo'lsa, mana shu konvertga joylanadi. O'sha guruh g'olib chiqadi.